Assalomu alaykum aziz bolajonlar. Bugungi o'yinimiz rangli boshqotirma deb nomlanadi. Ushbu boshqotirmada ranglarni to'g'ri joylashtirishimiz kerak. Mana ko'rib turibsizlar, bolajonimiz birinchi shaklchamizni qo'ydi. Hamma ranglar bir-birining ustiga mana shunday to'g'ri joylashtirilishi kerak. Mana endi keyingi shaklchani olamiz. Mana qaranglar. Demak, bu shaklchamiz ham to'g'ri joylashtirildi. Mana endi keyingi shaklchamiz T harfiga o'xshaydi. Shundaymi, bolajonlar? Demak, kirilcha T harfiga o'xshagan shaklchamizni joylashtirib olamiz. Mana ushbu shaklchalar sizga nimani eslatyapti? Agar Tetris o'yinchasini o'ynagan bo'lsangiz, o'sha o'yinchada xuddi mana shu shaklchalarga o'xshash shaklchalar bor. Keyingi shaklchamiz to'g'ri joylashtirildi. Bolajonlar, ushbu o'yinimizni o'zingiz ham uyda qilsangiz bo'ladi. Kattalardan yordam so'rasangiz, ular albatta sizlarga yordam berishadi deb umid qilaman. Mana endi keyingi shaklchamizni joylashtiramiz. Demak, qani ekan bizni shaklchamizning joyi. Mana faqat teskarisiga qo'yishimiz kerak. Juda ham yaxshi. Barakalla. Mana endi. Mana bu shaklchamiz ham to'g'ri joylashtirildi. So'nggi shaklchamiz. Mana. O'ylaymanki, bugungi o'yinimiz sizlarga manzur bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.